Sho'rtangaz kimyo majmuasini 25 yillik arafasida, mustaqilligimizni 35 yillik arafasida Sho'rtangaz kimyo zavodi tomonidan aksiya tashkil qilinmoqda. Bu aksiyada topshirilgan qonlar ko'plab bemorlarni, ko'plab og'ir bemorlarni hayotini saqlab qolib, umrini uzaytirib berishga yordam beradi. Buni topshirgan qonlarini o'zlari bilib, savobini, mana shu bemorlarga tegadigan foydasini bilgan holda hammasi ixtiyoriy ravishda mana shu yerga yig'ilib, bugungi kunda topshirmoqda. Mana shu Sho'rtangaz kimyo majmuasi rahbariyatiga, xodimlariga avvalambor katta minnatdorchilik bildiramiz. Mana biz Qarshi viloyat qon xizmati markazidan kelib, sayyor brigada bilan mana shu yerga juda bir chiroyli joyda tashkil qilib, donorlarga topshiradigan sharoit qilib, donorlarga chiqqandan keyin tashkil qilingan choylari hammasi xodimlarning hurmati joyiga qo'yilganiga avvalambor katta minnatdorchilik bildiramiz. Mana bugun majmuamizning 25 yilligi hamda mustaqilligimizning 35 yilligi munosabati bilan majmuamiz hududida qon topshiring, hayot saqlab qoling shiori ostida donorlik aksiyasi bo'lib o'tmoqda. Buni tashkillashtirishda faol ishtirok etayotgan majmuamiz hamda viloyat qon quyish markazi xodimlariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bu aksiyada faol ishtirok etish uchun sizlarni ham taklif etamiz.